Ey hurmatli parranda ishqibozlari, assalomu alaykum yana bir bor. Kimga kimda Adler tovug'iga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu tovuqlarni jo'jalaridan bor. Jo'jalaridan bor. Kimga qiziqqanlar bo'lsa, ho, ikkita tovuq begona makyon. Xo'roz qo'shilmagan bularga. Mana shu Adler tovuqlar toza qonli, sariq tumshuq, sariq oyoq. Chiroyli tovuqlarni bolalari bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Jo'jalari bor, tuxumlari hozircha inkubatorga qo'yilyapti yana. Mana shu tovuqlarni bolalaridan bor. Kimga kerak bo'lsa, o'rtoqlar, telefon raqamimiz 90lik 166 0001. Xo'rozlarni qon almashgan. Jo'jalari sotilyapti, sotilyapti. Kimga kerak bo'lsa, yana qoldi, ozroq miqdorda qolyapti. Kerak bo'lsa, olib qolinglar. O, yoqsa layk bosib qo'yasizlar bittadan. Na tovuqlarimiz, o'rtoqlar. Bizniki endi o'zimga o'xshagan qiziqqanlar uchun. Bu nimaga emas. Qiziqqanlar bo'lsa, mana ko'ringlar. Manzil Quvada.